Oramizda shunday insonlar ko'payib bormoqdaki, ularga bir so'z kam, ikki so'z ortiqcha. Go'yoki asabi torayib, jahli chiqsa xohlagan ishini qilishga haqqi bordek. Eslatib o'tamiz, qonun ustuvor, jazo muqarrar. Bunday deyishimizning boisi yaqinda poytaxtimizda ichki ishlar organi xodimining tartibga chaqirishidan g'azablangan fuqaro unga singan shisha bilan hamla qilib yordamga kelgan Milliy gvardiya xodimini yaraladi. Batafsil hozirgi lavhamizda tanishasiz. Bugungi kunda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash borasida ichki ishlar organlari xodimlari Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari bilan hamkorlikda samarali xizmat olib bormoqdalar. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida bezorlik bilan bog'liq yuz bergan voqeada ham bunga yana bir bora guvoh bo'ldik. Gap shundaki, fuqarolardan biri uni tartibga chaqirgan ichki ishlar organi xodimiga singan shisha bo'lagi bilan hamla qiladi. Haqorat qilib jarohat yetkazmoqchi bo'ladi. Shu payt o'ziga biriktirilgan hududda vazifasini bajarayotgan Milliy gvardiya harbiy xizmatchisi voqea joyiga yetib kelib, keskinlikni bartaraf etadi. Ammo o'zi bezor qo'lidan jarohat oladi. O'sha kuni xizmatga chiqqanimda noma'lum fuqaro sal nariroqda janjal bo'layotgani haqida menga ma'lumot berdi. U yerda men vaziyatni kuzatish uchun zudlik bilan bordim. Uchastka noziriga noma'lum shaxs tomonidan hujum uyushtirilayotganini ko'rdim va fuqarolar tinchligi buzilyapti u yerda. Vaziyatdan kelib chiqib, maxsus vositadan foydalangan holda jiratayotgan vaqtimizda shisha bo'lagi bilan yuzimda tirnadi, jarohatladi. Sheriklarim kelgandan keyin shuncha qarshiligiga qaramasdan uni ichki ishlar xodimiga topshirdik. Я со своей гражданской женой Shu kuni rafiqam bilan kafega kirib ovqatlandik. Kutilmaganda nimadandir janjal chiqdi. Men jahl ustida uni bir necha bor urib, haqorat qildim va 1-2 marta tepdim. Shunda u qochib tashqariga yugurdi. Ortidan chiqqanimda bo'lib o'tgan voqeani organ xodimiga aytib, ustimdan shikoyat qilayotgan edi. Buni ko'rib 2 karra jahl otiga mindim. Qolaversa, spirtli ichimlik ta'sirida edim. O'zimni ushlab tura olmadim. Bor kuchim bilan qarshilik ko'rsatib, hatto Milliy gvardiyaning harbiy xizmatchisiga tan jarohati yetkazdim. Qilgan ishimdan qattiq afsusdaman. Aybimni tan olaman. Meni tartibga chaqirmoqchi bo'lgan yigitdan shaxsan uzr so'rayman. Bunday bo'lishini xohlamagandim. Jamoat tartibini buzib, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga qarshilik ko'rsatgan shaxs avval ham bir necha bor sodir etgan jinoyatlari uchun jazoni o'tab chiqqani ma'lum bo'ldi. Bu galgi qilmishi uchun ham unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mazkur holat yuzasidan fuqaro Tashkinov Aleksandr Vladimirovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-chi qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Fuqaro Tashkinovga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish qo'llanildi. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Dastlabki tergov harakatlari natijasiga ko'ra jinoyat ishi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinadi.